Salam hər kəsə, kanalımıza xoş gəlibsiniz. Kanalımızda yeni olsanız abunə olmağı unutmayın dostlar. Bugün videomuzda isə qoşuqların gərəkli canı kəsib alış və bir-bir qoşuq doğrusu da buladı. Bunun üçün bizə MP3 Cutter proqraması kirayə buladı. Bu proqramı əlbəttə Play Market-dən yükləb alışınız mümkün. Və sonra proqramı çəkirəmiz. Və bu yerdə isə bərçə qoşuqlar gəlib çıxadı. Bu yerdən özümüzə gərəkliyini kəsib alışımız və bir-bir qoşuşumuz mümkün. Demek görüp çıkamız dostlar. Bu yerde xas bir qoşuq sizga kerak bo'lsa, o'shani tanlashingiz kerak hisoblanadi. Tanlab o'tamiz. Adelka bo'limini tanlaymiz. Bu yerda esa o'zimizga kerakini kesib olamiz. Ya'ni birinchi ralchga qayerdan boshlanib, oxirgi esa qayerda to'xtash kerakligini ko'rsatadi. Demek qo'shiqni boshlangancha oydan kesib olishga harakat qilamiz. Ko'rib turganimizda shunday qilib kesib olishimiz mumkin. Yuqorida sekta galichka bor, bu yer esa ko'rsatib o'tadi, qanday qilib kichkina qilish va qanday qilib o'sha masofasini qisqartirishni ko'rsatmoqda. Endi esa bu yerda yuklash tugmasini bosamiz va nomini ko'rsatib o'tmoqda. Sahnaning tugmasini bosamiz. Deyarli yuklandi. Eshitib turamiz. Ko'rib turganimizda qanday qilib o'sha yerdan kesib olgan bo'lsak, o'shanday holatda ko'rsatib o'tmoqda. Endi esa boshqa bo'limlarni ko'rib chiqamiz. Yana shu qo'shiqni tanlaymiz. Va slit tugmasini bosamiz. Va yana bir qo'shiqni tanlashimiz kerak bo'ladi bu yerda, ya'ni bir-biriga ikkita qo'shiqni bitta qilish. Tanlaymiz va slit tugmasini bosamiz. Va so'ngra ko'rib turganimizdek bu yerda pastagalich ko'rsatmoqda. Ya'ni ikkinchisidagini boshga chiqarishimiz yoki belan tek pastga tushish imkoniyatini ko'rsatmoqda va eshitib ko'rish. Va bu yerda yozamiz, otini yozib harakat qilishimiz kerak bo'ladi. Yozamiz bu yerga. Saqlanit. Ko'rib turganimiz juda ham tez program ishlaydi. Deyarli vaqtimizni olmaydi, eshitib ko'ramiz. Boshqa qo'shiq aytmoqda. Endi boshqa bo'limlar bilan tanishib chiqamiz do'stlar. Deyarli boshqa bo'limlarida esa bu yerda qo'shiqni to'liq o'chirib tashlash va bo'lishi, ya'ni boshqa funksiyalarni ko'rsatmoqchi bu yerda. Budilnikka qo'yishimiz va boshqalarga jo'natishimiz mumkin. Yuqorida esa ko'rib turganimizdek, o'sha biz saqlagan va o'sha qo'shiqlarni ajratgan bo'lim mavjud bo'lgan bu yerda. Bu yerda esa ko'rib turganimizdek ikkita qo'shiqni bir-biriga qo'shgan bo'limimiz. Deyarli do'stlar, programma shunday ko'rinishda ishlaydi. Agar video rolik sizga ma'qul bo'lgan bo'lsa, albatta kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Videoga like bosing, do'stlarga tarqating do'stlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog'omon bo'ling.